Smart Solutions System MTC bu 2019-yilda tashkil topgan suv resurslarini asrash, undan oqilona va mukammal foydalanish bo'yicha zamonaviy yechimlar taklif qiluvchi innovatsion kompaniya. Kompaniyamiz qisqa vaqt ichida katta o'sishga erishdi. Xodimlar soni bir necha barobarga ortdi. Moliyaviy holatimiz mustahkamlandi. Bugun biz zamonaviy texnologiyalar asosida suv resurslarini boshqarishda ishonchli hamkor bo'lib xizmat qilyapmiz. Bizning asosiy mahsulotlarimiz quyidagilar. Smart Water bu suv sathi va uning sarfini onlayn monitoring qilish qurilmasi. Smart Well meliorativ kuzatuv quduqlarida yer osti suvlarining sho'rlanish darajasi va sathini o'lchovchi qurilma. Smart Channel suv sarfini yuqori aniqlikda o'lchaydigan va ma'lumotlarni masofadan uzatadigan zamonaviy qurilma. Bugungi kunda Markaziy Osiyo davlatlarida, jumladan O'zbekistonda ham suv resurslarini boshqarish bilan bog'liq jiddiy muammolar mavjud. Amudaryo va Sirdaryo kabi yirik daryolar oqimining boshqaruvida ham xavfli omillar bor. Ko'plab boshqaruv punktlarida bir xodimga 2500 tagacha suv obyekti to'g'ri kelmoqda. Bu jismonan nazorat qilib bo'lmaydigan holat. Suv resurslarini ratsional boshqarish yo'lga qo'yilmagani tufayli yiliga 30-40% gacha suv yo'qolib ketmoqda. Biz taklif qilayotgan Smart Channel qurilmasi ushbu muammoni hal qilishda muhim rol o'ynaydi. U suv sarfini aniqlik bilan o'lchaydi, suv solig'i hisobini yuritadi va ma'lumotlarni real vaqt rejimida uzatadi. Qurilma orqali suvni 10-15% gacha tejash mumkin. O'zbekistonda bugungi kunda o'rtacha 100 mingta fermer mavjud. Har bir fermerda o'rtacha 10 ta suv olish nuqtasi bor deb hisoblasak, bu 1 million dona nuqtani tashkil etadi. Bundan tashqari 183 ming kilometr uzunlikdagi kanallarda 54 mingta suv taqsimot nuqtalari mavjud. Umumiy hisobda 1,5 millionga yaqin Smart Channel qurilmalarini o'rnatish imkoniyati bor. Bugungi kunga kelib, biz 4 gektar yer maydonida yangi zavod qurib, qo'shimcha uskunalar bilan jihozladik. Endi yillik ishlab chiqarish quvvatimizni 100 ming dona qurilmagacha yetkazishni rejalashtiryapmiz. Bu esa butun O'zbekistonni 20 yil ichida to'liq qamrab olish imkonini beradi. Xodimlar sonini 35 nafardan 1000 nafargacha oshirish, hozirgi 5 million dollarlik pul aylanmasini 100 million dollargacha yetkazish niyatidamiz. O'zbekiston bo'ylab filiallarimiz sonini kengaytiramiz va kelajakda Markaziy Osiyo davlatlarini ham qamrab olamiz. Smart Solution System bu faqat texnologiyalar emas, bu kelajagimiz uchun suvni asrashga bo'lgan yondashuv. Bu butun mintaqaning barqaror suv ta'minotini ta'minlashga qaratilgan harakatdir.